Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Nyu-York shubhasiz moda markazi, dunyoning taniqli dizaynerlari bu yerda ijod qiladi, ammo ishlab chiqarish ish kuchi arzonroq mamlakatlarda. Nyu-York shahar hokimiyati yaqindan beri bu holatni o'zgartirishga kirishgan. Нью-Йорк шахрида ish kuchining 5% мода sanoatiga to'g'ri keladi. Yiliga 18 milliard dollar daromad qiladi bu soha. Iqtisodiy qiyinchiliklar davrida ham Нью-Йоркning tarixiy Garment District, ya'ni kiyim-kechak mahallasida biznes davom etdi. Mayor Bill de Blasio moda sanoati shaharning ajralmas qismi dedi. Bu nafaqat iqtisodiy soha, balki shahrimizning eng taniqli, eng mashhur jabhalaridan biri. Нью-Йорк haqida gapirganda uni modasiz tasavvur qila olmaysiz. Kelajakda ham shunday bo'lib qolishini istaymiz. Bu soha rivojlansin. Joriy yilda shahar hokimiyati yosh dizaynerlar va ishlab chiqaruvchilar uchun 15 million dollar yordam puli ajratadi. Made in New York deb atalgan loyihadan maqsad mahalliy modani qo'llab-quvvatlash. Yordam olayotgan kompaniyalardan biri Lyota. Yiliga 1000 ta mahsulot sotish majburiyatini o'ziga oldi. Kiyim-kechak shaharda bichilishi va tikilishi shart. Kompaniya asoschisi Sara Carson dasturdan mamnun. Kichik biznes sifatida mablag' olish faoliyatimizni kengaytirishda katta rol o'ynaydi. Demak, Nyu-Yorkning o'zida yangi ish joylari yaratiladi. Kiyim-kechak ishlab chiqaradigan sanoatda o'sish bo'ladi. Moda sanoati rivojlanadi. Lyota kompaniyasi 4 yil oldin ochilgan. Mahsulotni shaharda ishlab chiqarish qiyin. Ijara narxi osmon baravar. Ishchilarning aksariyati keksalar. Texnologiya esa eski. To'qish uchun zarur bo'lgan jihozlarimiz yo'q. Matoni lazer bilan kesadigan jihozimiz ham yo'q. Hozirgi moda bularsiz bo'lmaydi. Made in New York dasturi doirasida yangi texnologiya sotib olish va yosh mutaxassislarni o'qitish uchun mablag' ajratilmoqda. Shu kungacha fabrikalar 4 million dollardan ziyod moliya oldi. Kenny Huan Lyota kiyim-kechaklar ishlab chiqaradigan fabrika egasi. Oilaviy biznesni rafiqasi Carmen bilan birga boshqaradi. Ish kamligidan tikuvchilar yil bo'yi yollanmaydi, deydi u. Bu muammoni hal etish uchun shahar hokimiyati ishtirokida mahalliy dizaynerlarni mahalliy fabrikalar bilan bog'laydigan elektron platforma yaratildi. Bundan buyon fabrikalarga ko'proq buyurtma tushadi. Buning ustiga, agar Huan texnologiyasini yangilasa, yordam tariqasida shahar hokimiyatidan qo'shimcha naqd pul oladi. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.